Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tavhidning birinchi ilishi Alloh Taala gina bor narsaning Robbisi, xo'jasi ham tarbiyalovchisi degan edik. Tavhidning ikkinchi ilishida bo'ysunu, g'ibodat, duo ham tilaklar Alloh Taolaga gina bo'lirga tegish deb aytiladi. Shulay yo'q. Islom dini hukmlarin faqat Alloh Taala gina belgili. Dinga yangilik kirituv, kishi so'zi kirituv qat'iy tiyiladi. Tavhidning uchinchi ilishi Alloh Taolaning ko'rkam ismlari ham sifatlari turida bo'lacak. Misol uchun Qur'onda Allohning ko'rkam ismlari bor. Shul ismlar bilan duo qiling'iz. Ammo Allohga tegishsiz ism beruvchilardan qoching'iz. Allohga tegishsiz ism berganlari uchun jazo qilinirlar, deb aytilib Parda surasi 180-oyatda. Biz kishilar Allohga ishonag'ina olamiz. Ham Alloh o'zi to'g'rida Qur'onda narsa aytdi, shunig'ina bilamiz. Orttirmaymiz-da, kemitmaymiz-da. O'zimizdan o'ylab chiqarib bir narsada istamaymiz, bir narsada kemitmaymiz. Qur'on ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zlaridan qola albatta. Ne uchun Allohning sifatlarini o'zimiz o'ylab bila olmaymiz? Chunki Allohgina biluvchi. Bizda onday mumkinlik yo'q. Biz ertaga narsa bo'lashag'ini da bila olmaymiz albatta. Alloh nindi deb o'ylay boshlasang, har xalqning, har bir zamonning o'zining o'ylab chiqargan ilohlari borliqqa kelashak. Ko'pgina o'ylab chiqargan ilohlar kishiga o'xshagan, birlari butun obrazlar, tabiat kuchlari yoki putlar suratida da bo'lirga mumkinlar. Lekin Alloh Taolo har kimchilikdan pok, ko'rkam ismlarga ega bo'lgan, ham har narsadan ustun bo'lgan zot. Qur'onning har bir surasida Allohning ko'rkam ismlari ham sifatlari yozilgan. Misol uchun Hashr surasida O'l Allohdan boshqa hech iloh yo'q, magar O'l o'ziginadir. O'l ikki dunyoga podsho. O'l har kimchilikdan g'oyat pok. O'l tanishdir. O'l ishonchlidir. O'l har narsani saqlovchi. O'l har ishda jenguvchi. O'zi tilaganni maxluq xoliq qilingan, bor etilgan degan so'z. O'zi tilaganni maxluqqa amr etib ishlatuvchi. O'l ulug', o'l har narsadan ulug'. Ham Alloh mushriklar sifatlagan tengdashlik sifatlaridan pok. Bizning xalqda Alloh so'zini Xudoy bilan yoki ko'kdagi boboy so'zlari bilan aytuv bor. Turkiy xalqlarda Allohni shuluq Tangri deb aytuvchilarni da uchratirga mumkin. Dinimiz o'rata Allohga murojaat etganda bori tek Qur'onda kelgan ismlar bilangina yoriy deb. Chunki shul ismlar bilan Alloh o'zin shulay atagani uchun. Allohning 99 ismi ham sifatlari bor. Shular bilangina Allohga murojaat etuv durust bo'ladi. Misol uchun har birimiz bilgan Allohning bir necha ismi mina olar. Alloh Ar-Rahman, rahmatli, Ar-Rahim, rahimli. Shuluq Luqmon surasining 28-oyatining oxirida Alloh albatta har narsani eshituvchi ham ko'ruvchidir deb aytilgan. Alloh o'zin har narsani eshituvchi, har narsani ko'ruvchi deb sifatli. Bu oyatlarda ham shunday Alloh to'g'ridagi oyatlarni o'qiganda, shulay o'zimizda narsada bo'lsa farazlarga yaramay, farazli olmaymiz. Alloh nishik ko'ra yoki bo'lmasa Alloh nishik eshita deb bila olmaymiz. Nishik ekanin bizga Alloh ochmadi, ko'rsatmadi. Demak, bizga ishonirgagina qoladi. Bilamiz, Alloh har kimchilikdan pok. Ham hech narsa Allohga o'xshamagan ekanini. Qaydan bilamiz? Bilamiz shulay Qur'on kitobidan. Alloh ayta Ixlos surasida: "Onun hech bir tengi ham o'xshashi yo'q" deb. Allohning ismlari ham sifatlari to'g'rida o'ylab qarasang, bir nindi og'irligi da yo'q kebek. Bizga Alloh Taolo o'zi to'g'rida oyatlarni o'qib ishonasigina, qabulgina aytasi. Burungi filosoflarning uy fikrlarini to'yanasigina tugil. Alloh to'g'ridagi oyatlarning birlarini inkor etib,
Кайберләренең мәгънәләрен үзеңә ничек ошый шулай аңлыйсы гына түгел, кеше фикерен кертәсе генә түгел. Ләкин менә шушы Аллаһның исемнәре һәм сыйфатларын аңлауда бүгенгесе көндә мөселманнар арасында аңлашылмаучанлык бар да инде. Дәвамы киләсе санда көтелә.